yana bir bor assalomu alaykum kanalimiz hurmatli tomoshabinlari sizlar bilan men har doimgidek ozodbek do'stlar sizlarni bu galgi yana bir yangi bir qavatli uy proyektini ko'rib turganimdan bg'oyatda xursandman do'stlar mana shu uy proyektimizni ko'pchilik ko'rish uchun layk tugmasini bosib videomizni qo'llab quvvatlang kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying shunda mana shunga o'xshash yangi so'nggi chiroyli uy proyektlaridan birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi uyimizni aylana ko'rinishini ko'rib o'tdingiz tepadan ko'rinishi do'stlar bu uy proyektimizda betonimizni o'lchami qirq santimetrga mo'ljallangan balandligini o'zingizni yeringizni sharoitiga qarab balandligini kelib chiqarib olishingiz mumkin agar balandroq qilsangiz tagini podvalli qilishingiz ham mumkin bo'ladi bu u proyektimizda ikkita mehmonxona ikkita kattalar o'rtoqxonasi bir kichik bolalar xonasi bir кухня xonamiz va yuvinish xonamiz va bir kattaorta xonasini ichidan kirsa bo'ladigan yuvinish xonasi ham joylashtirilgan mana shu uy proyektimizga aytib o'tganimdek 40 sm ga mo'ljallangan tashqi o'lchamlarni aytib o'tsam uyimiz mana shu oldi tarafimizdan bor bo'yicha uzunligi 15 metr 60 sm santimetrni tashkil qiladi Yon bosh tarafimizdan esa 12 metr 10 sm ni tashkil qiladigan bir qavatli uy proekti endi ichki xonalarni birgalikda ko'rib o'tamiz tepaga chiqib mana ko'rib turganingizdek uyimizning o'rta qismida kirish hovlimiz joylashtirilgan mana shu kirish yo'lagimizga kirganimizda ikki tarafda o'ng tarafimizda va chap tarafimizda mehmonxonalarimiz joylashtirilgan mehmonxonalarimizga mana kirish shuna kirganimizda mehmonxonamizga kirsa bo'ladi xohlasangiz birini ham mehmonxona sifatida ham oilaviy o'tiradigan xona sifatida foydalanishingiz mumkin bo'ladi mehmon kelganda mehmon kutasiz qolgan vaqtlarda oilaviy o'tirishingiz mumkin bo'ladi mana shu mehmonxonaani xonalardan birida orqa tarafida esa chap tarafimizda kattalar yotoqxonasi o'ng tarafimizda bolalar xonasi bolalar xonasini orqa tarafida yana bir kattalar yotoqxonasi joylashtirilgan ichki qismida yuvinish xonasi joylashtirilgan va Xolimizning to'rt qismida umumiy yuvinish xonamiz joylashilgan razvolkasi ham joylashtirilgan mana shu yuvinish xonalarimizda ajratib turgan ichki tarafdagi devorlarimiz betonimizning n o'lchami 20 yigirma santimetrga mo'ljallangan bu tarafda chap tarafimizda to'r tarafida ko'xni xonamiz mana. ichki o'lchamlarni mana birgalikda ko'rib o'tamiz hozir sizlar bilan birgalikda beton ko'rinishini ko'rib o'tamiz juda ham chiroyli bo'lgan ixcham uy proyekti mana o'n ikki metr o'n santimetr aytib o'tdim video boshida uzun eni ko'rib turganingizdek ikkita mehmonxonamizni oldi tarafi to'rt metr joyi tashqi tarafga chiqib turibdi bir metr ichkariga qayrilgan va mehmonxonamiz olti metr bo'ladigan bo'lsa bir metr bir metr ichki tarafi qayrilib ichki oldi tarafga chiqib kelgan qirq santimetr joyi ana shunda chiqqan joyimizgacha bo'lgan uzunlik o'n ikki yarim metrni tashkil qiladi endi ichki xonalarni aytib o'tsak mehmonxonalarimiz eni uch yarim metr qayrilgan joyimizgacha bo'lgan eni uch yarim metr uzunligi olti metr qayrilgan joyimiz qirq santimetrni ham qo'shib hush, qo'shadigan bo'lsak mana sizga ko'rsatib o'taman shunda uch metru to'qson santimetrni tashkil qiladi bolalar xonasi ko'hniy xonamiz kattalar o'rtoq xonasi barchasi uch yarim metrga to'rt yarim metrni tashkil qiladi to'rttala xonamiz bir xil -xon, uch yarim metrga to'rt yarim metrdan yuvinish xonamizni e, kirish razvolkasi umumiy yuvinish xonamizni razvolkasi bir oltmishga biru oltmish yuvinish xonasi esa bir yarim metrga biru oltmish spalniy xona khonu, yotoqxonadan kirsa bo'ladigan yuvinish xonasini ham ichki o'lchami bir yarim metrga bir oltmishni tashkil qiladi o'n besh metr oltmish santimetrga o'n ikki metr ellik santimetrni tashkil qiladigan bir qavatli uy proekti video boshida o'n ikki metr o'n santimetr deb aytib o'tdim uni mana shu qirq santimetr kirgan joyimizgacha bo'lgan eni razvolkasi eni e, kir, kirish yo'lagimiz ya'ni hovlimiz eshigimiz o'rnatilgan joyimiz ana shu yerimiz eni ikki metrni tashkil qiladi mehmonxonamizni tugash qismigacha bo'lgan uzunlik 3,5 metrni tashkil qiladi mehmonxonalarimizni devori 1,5 metr 1,5 metr bu tarafga chiqqan ana shunda 1,5, 1,5 3 bu tarafdagi ikkini qo'shsak 5 metr uyimizning o'rta qismidagi xolimizni i umumiy o'lchami 5 metr. metry yuvinish xonamizdan mehmonxonamizgacha bo'lgan uzunlik 5 metr metru qirq santimetrni tashkil qiladi O'lchamlarni ko'rsatib o'tayman. o'ylayman sizlarga to'laqonli o'lchamlar ko'rinib o'tyapti aytib ham o'tdim mana shu aytib o'tganlarimga siz to'laqonli tushunib o'tdingiz sizlarga yetarlicha ma'lumot berib o'tmoqdaman mana shu uy proyekti haqida videolarimizda xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa sizlardan uzr so'raymiz qo'ldan kelguncha yangidan yangi uy proyektlarini sizlarga taqdim etishda davom etib bormoqdamiz yana bir bor aylana ko'rinishini ko'rib o'tamiz sizlarda ham mana shunga o'xshash chizmalar bo'ladigan bo'lsa 3 d holatda ko'rmoqchi bo'lsangiz bizga murojaat qiling sizlarga o'z chizmalaringizni 3 d holatda taqdim etib boramiz yana bir bor aylana ko'rinishini ko'rib o'tdik mana shu bilan do'stlar qisqacha videomiz o'z nihoyasiga yetdi kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling bizni kuzatishda davom eting bizdan uzoqlashmang e'tiboringiz uchun rahmat bizdan uzoqlashmang